Mavzun davom etamiz. Xalqaro sheriklik haftaligining so'nggi ish kuni ham samarali kechdi. Yangi O'zbekiston ijtimoiy davlat tadbiri doirasida ijtimoiy xizmatlar sohasini kengaytirish va kambag'allikni qisqartirish barqaror rivojlanish garovi mavzusida panel sessiyasi tashkil etdi. 2017 yılda 270 ming aholiga bandlik xizmati ko'rsatilgan bo'lsa, hozirga kelib yiliga 1 million fuqaro ish bilan ta'minlanmoqda. Bu boradagi xizmatlar 2016 yilga nisbatan 3 barobarga oshirildi. O'zbekistonning kambag'allikka qarshi kurashish bo'yicha tegishli chora-tadbirlarni amalga oshirishdagi ushbu yutuqlar natijalari va usullarini, jumladan to'plangan tajribani ommalashtirish maqsadida ularning samaradorligini o'rganish uchun yetakchi xalqaro tahlilchilar va tegishli tashkilotlar vakillarining salmoqli tarkibi to'plandi. Tizim mahalla haqida ma'lumot berganida ekspertlar juda ham qiziqish bilan buni kuzatishdi. Shu bilan birga ekspertlarimiz bugungi kunda mamlakatimizda olib borilayotgan o'sha ijtimoiy himoya masalasidagi ishlarga juda e'tibor bilan va e'tirof bilan munosabatda bo'lishmoqda. Albatta, bu muloqotlar davomida biz o'zimizning kelgusi strategik rejalarimizni rejalashtirayotganimizda albatta ularning ham tavsiyalariga biz tayanamiz. Mich hat sehr beeindruckt die Größe des Forums. Forum ishtirokchilar jihatidan keng ko'lamli. Bandlik sohasini takomillashtirish bo'yicha boshlangan muloqot barcha tomonlar uchun qiziqarli. Bizda takliflarning katta ro'yxati bor. Ayniqsa, fuqarolarni ishga joylashtirishning huquqiy jihatlari har bir davlat uchun dolzarbdir. O'zbekiston bilan Kanada o'rtasida migratsiya sohasida hamkorlik aloqalari o'rnatilgan desak ham bo'ladi. Biroq bu yo'nalishda har bir davlat o'ziga xos tajribaga, usullarga ega. Xususan, hamkorlikning ham qirralari ko'p. Shu bois bugungi forum kabi tadbirlar ushbu mexanizmni birgalikda ishlab chiqishda muhim ahamiyatga ega. Konferensiya yakunlari bo'yicha bir qator hamkorlik hujjatlari imzolandi. Qo'shma kommunikatsiya qabul qilindi.